Assalomu alaykum hammaga. O'tgan safar videosini o'zini qo'yib, обзор qilmagan edim. Hamma обзор ini so'rab yozibdi. Обзор qilib bermoqchiman sizlarga shu setni. Birinchi ободок imiz elektr rangdagi ободок imiz. Xohlagan ranginglarda tayyorlab beriladi. Sirilari ham bor. Ikkinchi ободок imiz tilla rang ободок. Uzun barglari ikkala yoninglarda chiroyli turadi. Hamma kiyimga tushib ketaveradi. Buni ham sirilari bor, albatta. Keyingi ободок imiz judayam богатый ободок. Boshinglarni to'ldirib turadi. Розовый rangda, xohlagan ranginglarda qilib beriladi. Buni ham, albatta, zirilari bor. Keyingisi trend ободок imiz. Shunaqa zanjirlari ko'p ishlangan, ozgina emas. Toshlari ham toza tosh, zich-zich ishlangan, ovoz chiqaradi shu uchidagi tangachalari. Bug'doyli ободок imiz hamma kiyimlar bilan ham ketaveradi. Зеленый rangda ixchamgina ободок, buni ham zirilari bor. Va oxirgisi tilla qoshimiz, жемчуг li, bu ham hamma kiyimlarga tushib ketaveradi. Ko'ryapsizlar, shokildalari zich-zich ishlangan. Buni ham, albatta, zirilarini qo'shib berganman. Bu sarpa setimizni narxi 450 000 so'm. Доставка larimiz bor.